Bring it back. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun demak 19 may shanba kuni. Shanba bo'lishiga qaramasdan ko'chada juda ham odam ko'p, futbolga tayyorgarliklar juda ham avjida ketyapti. Bugun sizlar bilan qisqacha vlog bo'ladi. Hozir ko'chada chicha narroqda break dance bo'layotgan ekan, hozir shuni sizlarga ko'rsataman. Ketdik do'stlar. Yeah.
Sharofati bilan hamma yoni bezatishyapti mana bu yoqda to'p, hamma yoq to'p. Keyingi hafta yanagi shu kungi shanba kungi futbol bo'ladi, final UEFA Chempionlar Ligasi. Albatta stadiondan prямой translyatsiya bo'ladi. Shu bilan do'stlar, bugunga tamom. Keyingi hafta yanagi shu kungi shanba kungi albatta sizlar bilan stadionda ko'rishamiz. Final bo'ladi, o'sha kuni prямой translyatsiya bo'ladi. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Video yoqqan bo'lsa har doimga like bosib kanalga obuna bo'linglar yana bir marta. Pastda qizil подписаться tugmasi bor, o'shani bosib qo'ysanglar, keyin qo'ng'iroqcha chiqadi, uni ham bosib qo'ysanglar, birinchi bo'lib chiqargan videolarim sizlarga yetib boradi.
shu bilan tamom. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.